Agar bo'lib to'lashga olaman desa, buni ham bo'lib to'lashi bor. Bu 129 million 900 ga chiqadi. Bo'lib 36 oyga ham bor. U uchun 36% ni to'lash kerak. Ha. Tushunarli. 36 oygacha qilib beramiz buni. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta Qarshida, ya'ni Chiroqchiga kelganmiz. Xudo xohlasa, avtosalon, ya'ni Shinray avtosalonidamiz akalar. Bo'ling bardosh mikroavtobuslardan sizlarga ko'rsataman. Yaxshi narxlarda bemalol o'zini pulini bo'lib to'lashlariga ko'rsataman akalar. Videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'ling. Manzillarni to'liqroq tushuntiramiz. Manzili ham juda ham qiyin emas akalar. Chiroqchini sentri, majburiy idoraning yonida adashmasam, to'g'rimi? O'shan oldida turibdi. Aka, assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Mana shu mikrofonni shuni taqib olsangiz, xudo xolasa. Duoshdan bir suhbat qursak. Mikroavtobuslarimizdan faqat bitta qatorida qolibdi-da, endi. Ha, endi hozircha Shinrayda M7lari, undan tashqari BAV bulardan qolmadimi aka? Ya, endi ulardan mana sotuvi ham yomon emas, xudoga shukr, ularda ham yaxshi. Masalan, joylangan bor, masalan. Joylan, to'g'rimi? Joylanlar bor. M7lar, 18 kishilik, 19 kishiliklari, 11 kishilik, xuddi shunday. Zakaz bersalar, bemalol bizlar olib keltirib beraveramiz. Problema bas. Inomarkalar ko'ryapti turdim. Inomarkalar ham tugadimi aka bugungi? Inomarkalarimizni ham hammasini tugatib yuborsizlar-da. J01, J03, J05 hammasidan bor-da, to'g'rimi? Hozircha mana Wuling bardosh mashinamiz. Shundan qoldi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Lekin buni ham sotuvi zo'r ekan-a? Yo, yomon emas, yaxshi ketyapti. Yaxshi. Odamlarimiz o'sha sekin-sekin endi asta-asta ko'zi o'rganyapti. Endi chunki bu lyuks konditsioner akalar. Xuddi shunday. Konditsioner bo'lgandan keyin yozgi kunida ham oynaklarni yopib, konditsionerni yoqib ketsangiz bo'ladi. Motori keyin past emas, motori ham 87 ot kuchiga ega. Konditsionerlari bor akalar mana. Bemalol konditsionerni yoqib ketsangiz bo'ladi. 5 talik korobka, 1.5 motor, to'g'rimi? 1.2 motor. 1.2 motor. 2 injektor motor bo'ladi. Linnum teng bo'lib. Ha, shunday. Rasxoti 603 deydi. Rasxot-a buni? 6.5 ta da bunday hisobi. 6.5 ta. 100 kilometr. Sidina ham buni tegdami meni shunda? Xuddi shunday. Nima? Motorimi? Ha, motori. Motori sidinaning tagida. Sidinaning tagida? Ha, sidinaning tagida bo'ladi. Maktafonlari ham bor ekan. Bitta ko'rsataylik shuni bir. Motorlarini ham. Qaranglar. Mana. Xo'p. Ana motor. Dons motormi endi bu? Bular injektor motor bo'ladi. Injektor, xuddi shunday. Masalan, propan, metan tanlamaydi bular. Tushiradi. Ha, Iko ham tushiradi. Ha, yana bularni qarang-da, mana masalan, O'zbekistonda chiqqanligini yana bitta nimasi bor-da. O'zbekchaga. O'zbekcha. Mana bular ham o'zbekcha-da. Kitobchalari bor, o'zbekcha. O'zbeklar endi mana o'zimizga moslashyapti-da bu. Sekin-sekin o'zimizga moslashyapti. To'g'ri. Shuni. Plus o'ynak, mana bu o'ynak ham ochiladi akalar. Bu yoqdagi o'ynak ham ochiladi. Balonlari 13 o'zi zavodskoy akalar. Juda katta ham emas ekan akalar. Endi mana bu diskalari ham Euro diska ham almashtirish shart emas. Qaysi? Mana bu diskasi ham? Ha, mana diskasi ko'rsating, u almashtirish shart emas. O'zi juda nima deydi? Normada juda ham chiroyli turibdi-da bu. Almashtirish yo boshqa qilish shart emas bular. Zapaskasi tagida ekan-a? Xuddi shunday. Qani ochinchi orqasini? Agar propan qo'yadiganlar bo'lsa, masalan, propan qo'yaman deydi-ku, o'sha zapaskani o'rniga tushadi-da. Zapaskani o'rniga tushadi. Zavodskoy linnum akalar. Masalan, boshqa mashinalarga linnum qilishingiz kerak. Bunda tayyor o'zi linnum. Teng bo'lib, bu necha kishilik? Bu 7 kishilikmi? 7 kishilik. Haydovchi bilan 7 ta. Haydovchi bilan 7 ta bo'lsa, B kategoriyada ekan-da. Bunda pozitsiya yo'q-a? Bundami? Ha, bitta pozitsiya chiqqan. Hozircha menda faqat mana shu kondisionerligi bor. Buni kondisionersiz ham bor. Ha, prostoyi ham bor. Ha, prostoyi ham bor. U bir 10 million so'm farq qiladi. Masalan, buni narxi 119 million 900 ming so'mda. Hop. 132 million so'm edi, 12 million so'm narxini tushirdi buni. 119 million 900 ming so'mga chiqyapti. U kreditga va naqdga. Agar bo'lib to'lashga olaman desa, buni ham bo'lib to'lashi bor. Bu 129 million 900 ga chiqadi bo'lib to'lashga. O'shanda boshlang'ich 25% bilan 2 yilga bo'lib to'lashga bersak bo'ladi. 25% bo'lsa deydi, 30 million atrofida bo'ladi, to'g'rimi? O'sha pul bilan masalan maksimal rasrochka bo'ladimi shunda? Yo, rasrochka bo'ladi. Foizsiz bo'ladi. Foizsiz bo'ladi. Boshlang'ich masalan bir 25% ni to'laydi, shu bilan chiqib ketaveradi 2 yilga. Endi bular oylik to'lov qanchadan chiqadi shunda? 36 oygacha bor. Sirazi mana hisoblab ko'rsatib bering. Oylik to'lov qanchadan chiqadi? Mana hozir. Mana bardosh olaman degan. Endi bo'lib to'lashgani hisoblab beraman siraziga. Masalan 129 million 900 bo'ladigan bo'lsa, boshlang'ich 25% deyapmiz. Hop. Masalan mana 32 million 475 ming so'm bo'lyapti. Mana shu pulni masalan mana hozir aytaman. Oylik to'lovi? Oylik to'lovini chiqarib beraman hozir. Oylik to'lovini hisoblasak 129
Mana Madina O'zbekiston, bu ham O'zbekistondan chiqyapti. Bu ham O'zbekistondan chiqyapti aka. O'rtacha hisobda qanchadan chiqadi endi? Endi hozirda 1 minut hozir. Endi aniqroq bo'lsin deyapman-da. Ha, albatta aniqroq bo'lgan yaxshi. Xuddi shunaqa. Mana qolgan pul men 97 million 425 ming so'm bo'lyapti. Shuni bo'lamiz 24 ga. 4 million 59 ming so'mdan chiqyapti mana. 4 million 59 ming so'mdan. Xuddi shunaqa. Oylik to'lov. 2 yilga. 2 yilga. O'zini pulini. O'zini pulini. Endi yana bunda yo'q, menga ko'proq vaqt kerak desa 36 oyga ham bor. U uchun 36% to'lash kerak. Ha. Tushunarli, 36 oygacha qilib beramiz buni. Buni ham, ha? Qaranglar, mana har xilidan bor. Ham har xil deganda yangilaridan bor. Hammasi o'zi 26 ta bular, ha? Hammasi 26. O'zi bitta pozitsiyada ekanda, bular pozitsiyasi ham yo'q ekan akalar, qaranglar. Bitta pozitsiyada 1-2 motor, rasxod kam, teng bo'lib, rasxodini ishlang 6 ta rasxod qiladi. 7 kishilik B kategoriyada aytsangiz, bu lux konditsioner, polni, ABS tormoz bilan, roli gidravlika bo'ladimi? Yo'q, mexanika bo'ladi. Ha, rol mexanika bo'ladi. U ana bu keyin ko'p kishi adashtiryapti, o'shani aytib ketishim kerak. Mana bu mana bizda kuzatayotgan bratanlar, bu Damas 3 emas. Damas 3 emas. Ha, aytay, mana telefon qiladi, Damas 3 bormi? Damas 3. Yo'q, Damas 3 emas, lekin nima deydi? Shu Damas 3 bilan bir xil pashti, mana motori ham bir xil, aytaylik konditsioneri bor. Endi lekin undan ko'ra arzon. Bu. Ha, mana shunaqa variantda. Bu 156 million, ha? Ha, u 156 million so'm. Bular 120 million. Shunaqa, masalan, motori bir xil, masalan, 1.2 injektor, undan ham 1.2 bo'ladi. Bunda konditsionerlari bor. Teng bo'lib, ha, shunaqa. Bu masalan o'zimizda masalan ko'chadagi Damas'dan ko'ra ot kuchi baland 2 barobar. A buni garantiyasi qanaqa? Bularnikimi? Bularniki 3 yil yoki 100 ming beradi bularga ham garantiya. 3 yil yoki 100 mingga. Shunday. Buni rassrochkasini aytdik. To'g'rimi? Avtokreditga ham chiqadimi endi? Avtokreditga ham chiqadi. Masalan, kamroq to'lovim bor deganlar ham chiqib qoladi-da. Bo'ladi. 119 million 900 bilan qarang, 119 million 900 bo'ladi endi unda narxi. Endi tushgan narxda bo'ladi-da. Hop. 119 million masalan, hozir aytaman. 900 bo'ladigan bo'lsa, masalan shuni hozir mana shu summa bilan chiqarib ketadi. 29 million 975 ming. Biri bilan olib chiqadi. Aytaylik 30 million so'm deylik. Baribir qil ekanda, rassrochkaga ham shunday chiqar ekan. Ha, xuddi shunday. To'g'rimi? 1-2 million demasa o'rtada uncha farq qilmaydi. Undan akalar buni avtokreditga olmasdan rassrochkaga olganingiz 1000 marta yaxshi-da. Bo'lib to'lashga olgan yaxshi 10 million so'm aka u ijtimoiy emas-da, 2 yilga beryapti-da, 1 yilda 5 million so'm qo'shilyapti. Kim masalan shunchaki 80 million beradi-da sizga masalan aytaylik yoki 90 necha million beryapti. Shuni 90 necha million beradi-da, 1 yilda 5 million qo'shib bersang mayli deydi. Kim u? Unaqa yo'q-da. Yo'q, to'g'ri. Hozir nima rasxoti bor buni? Bulargami? Nima bu chiqargandan keyin demoqchimisiz? Chiqargandan keyin hech qanday rasxot yo'q. Endi o'zini holiga qarab taxlab olsa bo'ladi. Endi nimasi? Yo'q, hozir metani yo'q buni, to'g'rimi? Ha, quyiladigan narsa metan yoki propan qo'yib olsa bo'ladi. Bu benzinda turibdi-da. Qancha muddatda ochib ketadi? O'zi benzinda haydasa, yo bir kunda olib chiqib ketaveradi. Bir kunda hal bo'ladi hamma narsasi. U nima emas. Qarang, bank bormi bu yerda? Qayerda? Misol uchun men bank bilan bu yerga kelganda masalan aytaylik, aka yugur bankka bor, sentrga borib kel, yugur narsa bo'lmaydimi? Endi mana bunday tomoni bor aka. Masalan, avtokredit bo'ladigan bo'lsa, shu yerda ham qilib beraveraman. Naqd to'lov bo'lsa ham shu yerda bo'laveradi. Lekin bo'lib to'lashga chiqaradigan bo'lsa, rassrochkaga. Ha, bo'lib rassrochkaga chiqaraman deydigan bo'lsa, mana shu Qarshiga borib kelishga to'g'ri keladi. Bu yerda o'zida Azialans bank yo'q. Azialans bankdan chiqadi bu. Endi ochiqcha hammaga aytgan yaxshi, Azialans bankdan chiqadi. Bu yerda u bankdan yo'q. Ben bir kunda bitirasiz. Boradi. Ha, aka men hamma narsani tashab qo'yaman. Ha, tayyor. Hamma tayyor, boradi, qo'l qo'yib qaytadi, bo'ldi. Ha, u yoqqa bor. Eshitdim, yo'q, men to'lovini ham shu yoqqa qilaman. Menga pul bermaydi-da. Ha, shu yoqda to'lovini qiladi, o'tkazadi, keladi, mashina olib ketadi, bo'ldi. Qarang, M7 lar qancha bo'lyapti? M7lar narximi? Ularniki ham o'zgargan ekan. O'zgarganmi ularga? Hozir sizga men Toshni hamma narsasini men ko'rsataman-da. Narx-navosi. Mana M7 ni benzinlik variantida aka. Mana qarang. Narxini o'zgargani. 206 million 175 ming so'm bo'lgan. Mana shunaqa narxda. Hozir bularning narxi o'zgargan. Joylangan mana endi bu A5ligi bu benzinligida mana 19 kishilik 332 bo'lgan bulardek. Mana BAF M7lar ham bor. Mana BAF M7lar bunda mana 261 million 80 ming. Xuddi shunday. 297 bilan 600 ming so'm bo'lgan. X30L da mana benzin gazligini ham chiqaryapti. Sababi u o'zimizda chiqyapti bu. Bundan o'zimiz milliy brendga aylanib bo'lgan. Xuddi shunday. X30L'dikini chiqaryapti. Shunday. Ular buni narxi 180 million 957 ming so'mga 189 million 574 ming so'm. Bu metanni hisobiga. Lekin uni ham bemalol nasiya savdoga olsa bo'ladi. Yo'q, bo'laveradi, nasiyaga chiqadi. O'zimizdan chiqib turgan, ha? Xuddi shunday. Xo'p, aziz obunachilar, mana eshitdilaring, ma'lumotlar berib o'tdi. Qaysi mashina ma'qul kelsa, bemalol kelib chiroqchini sentrida, ya'ni
to'liq qilib ketsangiz bo'ladi. Akamizni nomerini qoldirib qo'yaman. Aka lokatsiya tashlab bering yoki ma'lumotlarni tushunmay qoldim desangiz, ma'lumotlarni to'liqroq qilib berasiz. Xudo xolasa, mana shu yerda bir test drive qilib ko'rasizda, ma'qul kelsa bir kunda mashinangizni minib, yana o'zingizning ishingizda davom etasiz. Bemalol endi mana masalan kech bo'lib qo'ydi, men telefon qilmasam, yo'q, qilaversin, bemalol. Kechqurun bo'lsa ham masalan iloji boricha nima javob berib, nima deydi? Ko'tarmasangiz ertaga gaplashasiz. Qaytarasiz. Xuddi shunday. Undan xavotir olmasin, bemalol qilaversin. Nima qiziqtiradi, so'raversin bemalol. Gap yo'q akalar.